Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugun biz Toshkentda efirga chiqamiz. Xorazm TV kanali uchun. Böyle ok ama mantıkı yok. Ok Yo'q, yok. hay shunday ham bo'ladi, ha, yo'q, ha. Aka, o'rtog'imni dokumenti yo'q, boshida qayta qilibdi. Sizda kuydami? Hadi. Geldimi? Yok. Yo'q, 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 yo'q. Qaytar, qaytar, qaytar. Voy, billa. Bu haromki bu. Menga yordam qiling. O'zingga qo'ttag'im, tavba yo'q. Awesome. O'ldingizmi? O'lmang og'a. Like payk bosmaysanmi? Qarab o'tirmanglar. Tushunmanglar. Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular aka. Hamma.